Kollagenge boy, inson salomatligi uchun foydali hash hamda xolodets taomini tayyorlab ko'ramiz. Bir dona mol oyog'ini yaxshilab tozalab, bezlardan xoli qilib ajratib olamiz. Tozalangan oyoqni yaxshilab chayib tashlab, qozonga solamiz. 1 kilo mol kachalkasi hamda bir dona to'piq, ya'ni chashka solib, suv solib qaynatamiz. Qaynab chiqishi bilan ichidagi barcha mahsulotlarni olib, suvni to'kib tashlab, boshqatdan suv solib yana qaynatamiz. Suvimiz qaynab chiqib, ko'piklarni olganimizdan so'ng 6 soat davomida past olovda qaynatib qo'yamiz. 6 soat davomida go'shtlarimiz xil-xil bo'lib pishib, oyoqli ham suyagidan ajralib ketadi. Suvlarni sitidan o'tkazib olib, go'shtlarni maydaroq qilib to'g'rab olamiz. Go'shtlarni qanchalik xil-xil bo'lib pishib ketganini ko'rishingiz mumkin. Go'shtlarni o'rtacha yiriklikda maydalab, qozonga qaytarib solamiz. 4 dona чеснок bo'lagini maydalab to'g'rab solib, tuz ham qo'shamiz. Xolodets uchun idishlarimiz tagiga qaynatilgan bedana tuxum, укроп hamda anor donalaridan sepib, tayyorlagan hashimizdan quyib chiqamiz. Xolodetslarimizni bir kunga холодильник ka yuborib, qolgan hashimizga селедка past tomonini to'g'rab qo'shib suzib yuboramiz. Hash va xolodets bilan zo'r chiqishadigan qora nonlarimizni shunaqa qo'rib olib, укроп bilan чеснок ni ozgina sepib yuboramiz. Xolodetslarni ham tayyor holatini ko'rish mumkin. Ko'rinishi ham o'zgacha, o'zi bo'lsa quyuq bo'lib qotgan bo'ladi. Xolodetsni sizlar ham bir marta bo'lsa ham shunaqa горчица, anor va shunaqa qovurilgan qotgan nonlar bilan yeb ko'rishingizni tavsiya qilaman. Bu videoni palon pulga aptekadan kimyoviy moddalarga boy bo'lgan kollagenni sotib olib yurganlarga yuborib qo'ysanglar foydali bo'ladi. Sizlar ham shu taomlardan tayyorlab yeb tursanglar, iliginglar to'q, suyaginglar mustahkam bo'ladi. Qo'ldan kelgancha tayyorlab ko'rishga harakat qildik. Xato va kamchiliklar uchun ma'zur tutasiz. Vaqtingizga rozi bo'ling. Assalomu alaykum.